Ey o'lim, bilaman bir kun ogohlantirmay kelasan. Eshigimni qoqmay kirib kelasan. Qo'limda ishim, o'choqda oshim, yonimda ayolim. Ko'zimda yoshimga qaramay kirib kelaverasan. Bilaman. Na xabar berasan, na taklif kutasan. Dunyo hali qalbimda, orzu istaklarim ayni avj pallasida, biror ishim oxirigacha yetmagan holatda dabdurustdan kelib qolasan. Vaholanki tayyorgarligim yo'q. Umidlarim esa bir dunyo bo'ladi. Ochu to'qligimga qaramay kelaverasan. Sen kelganingda bir oz kutib tur, bir pas turib tur, sal keyinroq kel deyishga ham ulgurmay qolaman. Biror narsa olay deyishga ham ulgurmayman. Darvoqe qabrda yolg'iz qolganda nima kerak bo'ladi o'zi? Sen esa kerakli narsalarni jamadonga to'ldirmasimdan, hech kim bilan xayrlashmasimdan, oxirgi pullarimni hisobimga tushirib ulgurmasimdan kelasan. O'g'limni oxirgi marta ko'rib qolay, so'nggi bor qizimning peshonasidan o'pay, so'nggi so'zlarimni aytib olay deganimga qaramay kirib kelaverasan. Sen kirsam maylimi deb ham o'tirmaysan. Na yoshga qaraysan, na so'nggi luqmani yutishimni kutasan. Onalarni farzandsiz, farzandlarni onasiz, yigitlarni yorsiz qoldirasan. Shodon kulgularni qoq yarmidan uzasan. Har kelganingda bu hayotning aldov ekanini isbotlaysan, eslatasan. Ey o'lim, eshiklarimizni eng ko'p qoqadigan, ammo kim u deyishimizni kutib o'tirmaydigan, chaqirilmagan mehmonsan. Seni ko'p uchratamiz, ammo tezda unutib yuboramiz. Sen hayollarimda ham, rejalarimda ham, qalamu qog'ozimda ham, nonu oshimda ham yo'qsan. Ammo bilaman, sen bir kun xabar bermay, ogohlantirmay kelasan. Hech narsaga qaramay seni unutganimizga ham, seni kelmaydi deb aldanganimizga ham qaramay kelaverasan. Chala qolgan, oxiriga yetmagan ishlarimni olib ketasan. Sen hech kimga bildirmay ovozsiz kelasan. Ammo kelganingdan so'ng ortingdan bo'ronlar boshlanadi. Sen bir kun to'satdan kelasan, shahlo ko'zlarni, charoz qoshlarni, aqiq lablarni, shirmon yuzlarni, go'zal qaddu qomatlarni chiritish uchun, eng latif vujudlarni eritish uchun kelasan. Sen quruq kelmaysan. Menga yolg'izlikni tuhfa qilib barcha afsus nadomatlarni, ushalmagan orzularimni, armonlarimni oldimga marjondek tizib qo'yib kelasan. Ey o'lim, mayli qanday kelsang kelaver, qachon kelsang kelaver. Men sening kelishingga, Robbimga iymonimni, Rasulimga muhabbatimni, solih amallarimni tayyorlab qo'yganman.
Robbim hayotimizning so'ngini xayrli qilgin. Amallarimizning so'nggisini eng xayrlisi qilgin. Kunlarimning eng xayrlisi Robbil alaminning jamolini ko'rgan kunim bo'lsin. Amin.